Oldinlari niyat qilardim. Ramazonda dam olaman. Bizani soha ustachilik. 11 oy bosib ishlayman-da, ro'zada dam olaman. Lekin shu paytgacha deyarli dam olmaganmiz ro'zada. Nimani sababidan? Allohning fazli barakoti bilan har yili Ramazonda shunaqa zo'r ishlar chiqadi. Ya'ni Ramazon oyida ko'proq daromad qilamiz boshqa oylarga nisbatan. Har yili o'zimda sinovdan o'tgan bu narsa. Shu o'rinda usta akalarimiz bor, baraka topishsa, kunduzlari ro'za tutib, ishlab, og'ir mehnat bo'ladimi, changli mehnat bo'ladimi, shu ustachilikda mehnat qilishadi. Shu fursatdan foydalanib, hamma usta akalarni, ya'ni bizani kanalimizni kuzatib turganlarni hammani Ramazon oyi bilan chin dildan tabriklayman. Ramazon oyidagi ro'zalarni chiroyli suratda tutib, hayitlarga gunohlarimizdan poklangan holatda chiqmoqligimizni Alloh nasib qilsin. Hammaga Ramazon muborak bo'lsin.